Usta bu? Dado! Ey, usta bu! O, dado! Ha, ratsiyaga gapir, Xolmurod. Bittasi kelgan, kar-kar qilibdi. Ih, xumpar. Karligimni qayerdan biladi bu? Timsoh, timsoh, bir aloqaga chiq. Usta bu, katta заказ bilan boyaka kelganlar. Серьезно? Ha. Assalomu alaykum. Sogda beton zavodiga xush kelibsiz. Xush kelibsiz. Buncha beton zavodlaring chang. Endi tosh bilan beton aralashgandan keyin chang bo'ladi-da, ha, Azamat? A yo'g'i, endi boshlanib rasvo bo'lib ketdi. A, bu qayerda ishladi? Ofisga gaplashsak bo'lmaydimi? Akajon, shu yerdan gapiravering. Nechi kamaz beton kerak sizga? Man bu yerdan beton olmayman. Ketdim man. Ahvollaringni qaranglar. Akajon, sizga zo'r ishchi kerak yo'qmi? O'ng qo'lchangiz bilaman. Tayyor qilinglar. Ey, Xolmurod. Oh, Bu yoqqa ham zo'r o'ng qo'l bor, ko'rasanmi? Puli ko'p ekanda. Boy aka, e'tiboringiz uchun kimyo institutiga biza betonni yetkazib beramiz. Yo'q, e? Ha. Mana bu ofischa. Xohlang bu yerga gaplashing, xohlang korxonaga. Ali Xo'ja Xo'jali, farqi yo'q. Manga ishlaring ma'qul, yo'qdi manga. Manga 10 mashina beton yozib bering, sotib olaman. Endi sizga beton sotolmaymiz, do'stim. Nimaga? Ha, endi sizni kiyimchalaringiz kir bo'ladi, botinkachangiz loy bo'ladi. Bizlarni korxonamiz temboli chang. Ahvolingizni qarang, jo'ra. Endi mana kallachani shunaqa qilamiz, to'g'riga eshik bu. Borasiz, chapga qayrilasiz. Yuguring, jo'ra, yuguring. Ha, matischa bilan. Azamat, a ko'tar bunaqa injiq klientlaringni, jo'ra.